bugungi bizni mulohazaga chorlovchi mavzu bu karantindagi to'ylar bo'ladi man biza qonni buzmayapmiz biz qoni buzmayapmiz man bir minut man sizni gapingizni hurmat qilib eshitdim siz ham mani gapimni hurmat qilib eshiting keyin undan qo'shimcha bo'lsa marhamat gap yo'q bu qurib qo'ygan imorat faqat motam uchun yoki tobut chiqishi uchun emasku man siz tarafman karantinda qanaqa qilib besh yuzta odamga to'y qilmoqchi edim ashula aytib tursangiz keladida bitta ashulani nomini aytib qani qo'yib qo'yibyuboring deydi hayotingizda to'y bir martagina beriladi <laughs> artistlarga eyting baxtliroq kelishsin hay tovushlari <laughs> yetti mahallaga eshitilmasa mendan bir tiyin ham olisholmaydi hay to'y to'yday bo'lsin mahallada duv duv gap bo'lsin deyman nechta qo'y oldingiz <laughs> bitta qo'zoani ovozizni e, o'chiring o'nta qo'y nima o'ladi dushmanlarim ola alamidan kuyib o'lsin deymanda de. <laughs> qolgan qo'ylaringiz nemizginami Musica Musica bo'lsin va mahallada duv duv gap bo'lsin assalomu alaykum azizlar assalomu alaykum qadrli tele tomoshabinlar mahallada duv duv gap tok shousi yana diqqatingiz markazida bugungi bizni mulohazaga chorlovchi mavzu bu karantindagi to'ylar bo'ladi to'g'rimi <laughs> demak qizg'in suhbatimizni boshlaymiz guvohi bo'lganingizdek biz bugun hayotimizning eng asosiy mazmuniga aylangan va hamisha bahs munozaralarga boy bo'lib kelayotgan o'zbegimning to'ylari haqida gaplashamiz va barchamizga ma'lumki pandemiya sharoitida karantin tufayli ko'p cheklovlar o'rnatildi <laughs> va bu cheklovlar <laughs> bizni o'zbegimizni eng sevimli eng bir kerakli vaqtini ajratib borib maroq bilan dam olib keladigan to'ylarimizni ham chetlab o'tmadi eng orzu qilib kutiladigan va borini kerak bo'lsa bir kunda sochib yuborishga tayyor bo'lgan mana shu to'ylarimizni ham chetlab o'tmadi a, buning albatta quvonarli tomoni ham bor lekin og'riqli va bir xil insonlarga tegadigan bir xil insonlarni xafa qiladigan tomonlari ham yan bo'ldi ya'ni kim bunga kimdir rozi kimdir norozi va biz aynan bugun mana shular haqida gaplashamiz rozilar va norozilar haqida asosiy mavzuyimiz aynan mana shu bo'ladi hamza bugungi mehmonimiz ahrorbek marhamat keling ko'rdik ahrorbek yaxshi keldizmi kayfiyatlaringiz yaxshimi ko'rib turganimizdan xursandmiz nimadan bunchalik xafasiz avvalambor assalomu alaykum hammaga ismim axhrorbek yoshim yigirma uchda mana shu karantin paytida bo'layotgan to'ylar to'ylardan kelib chiqib man ham shu yilning dekabr oyida o'zimning nikoh to'yimizni o'tkazishni rejalashtiryapmiz lekin man aynan kursdoshlarim sinfdoshlarim yoki oshna og'aynilarim to'ylariga hammasiga borganman shuning uchun o'ttiz kishilik to'yga man o'ttiz kishi odam chaqira olmayman ho'p o'sha kursdoshlaringiz oshna og'ayinlaringiz bugun sizni to'yingizga chaqirmasangiz xafa bo'ladimi albatta ular yaqinlaringizmi yaqinlarigizmi yaqinlarim sinfdoshlarim ularni to'yiga bo yaqinlar vaziyatni tushunishi kerak emasmi endi bitta narsada hayotingizda to'y bir martagina beriladi hammani o'zini orzu havasi niyatlari bo'ladi so, niya a lekin hozir ko'p joylarda bo'lyaptiyu misol o'ttiz kishidan ko'plarini ham ko'ryapmiz qarang bir narsani aniqlashtirib olaylikda siz ko'p mehmon chaqirib to'y qilishni xohlayapsizmi yoki dabdabali to'y qilishni hamma yaqinlarim yonimda bo'lishini xohlayapman ahrorbek yoshingiz yigirma uchda ekan to'yga harakatlarni boshlabsiz uydagilar yaqinlar kattalar sizga qanday maslahat berishyapti bizla hammamiz qarindoshlarimiz o'zi katta bo'lganimiz uchun yaqinlarim sinfdoshlarim kursdoshlarim ko'p bo'lgani uchun uchta işte to'rtta joyda o'qiganim uchun ya'ni bu kursdoshlarim yaqinlarim ko'p shuning uchun ko'proq odam balki alkiogansiz qarzingiz bor borish kerak to'g'rimi ular ham kelishi kerak to'g'rimi ho'p atrofingizda do'stlaringiz atrofida man uh, mana shunaqa o'ttiz kishilik to'y qilganlar bo'ldimi yaqin orada bordinizmi shunaqa to'ylarga ham o'ttiz kishidan ko'p bo'lgan to'ylarga bordim shuning uchun yani, man o'zim shu misol muhit ta'sir qiladi deydiyu hammaga ya'ni ko'rganim uchun o'zim ham shu niyatda qilmoqchiman endi qarang nima ish qilasiz tadbirkorman daromadingiz yaxshimi да a o'zimga yetadi xudoga shukur o'zizga yetadimi unda yuz ellikta nima qilasiz besh yuzta qiling qilganga yarasha mahallada duvdiu gap bo'lsin штрафni ham zo'rini to'laysiz bunga nima deysiz endi farqi yo'q qisam qilaveraman qoyil lekin o'ttiz kishilik to'yga umuman qarshisiz a yo'q chunki mani yaqinlarim o'ttiz kishi bo'lsa qarang mayli oshnog'alaringizni chaqirishingiz kerak ekan ular xafa bo'larmish agar siz chaqirmasangiz ular qatnashmasa to'yingizda balki bir qarindosh urug' oldin o'tarsiz sizlar kelmay turinglar man oshna og'aynim bian to'y qilb olay deb onamni orqasidan keladigan odamlarchi ota onangiz ham tushunadi sizni o'g'limni orzu havasi deb farzandni orzu havasi uchun ota ona nimalardan kechmaydi kechishadi ular ham borishgan ular ham kelishi kerak ho'p yana qarang mana endi hayotga kirib kelayotgan bir yosh uh, kuyov bola va kelin mana shu ko'p sonli mehmonga sarf qiladigan pulni o'sha kam sonli mehmon bilan chiroyli ixchamgina to'y o'tkazib uni keyingi oilaviy bir hayotiy ehtiyojlarga sarflagan yaxshi emasmi yo'q man kelin bilan ham maslahatlashganimda misol kelin tomonidan beriladigan narsalar ham aytganman kelindan hech narsa kerak emas biz o'zimiz qi qilganmiz hamma narsasini ya'ni mebel deysizmi boshqasi deysizmi hammasini qi o'zimiz qilganmiz shuning uchun kelin tomon ham rozi bu narsaga yashang hamzani aytmoqchi bo'lganlariki misol uchun o'sha pulni kamroq odamga ishlatib turib qolgan ja shunaqa puliniz ko'p ekan kelin bilan sayohatga boring misol uchun hozir karantinda qayerga sayohatga boradi a karantinda qanaqa qili esh yuzta odamga to'y qilmoqchi misan man bes yuzta odamga qilmoqchi emasa manuc yuzta yoki ikki yuztaga odamga qilmoqchiman a karantinda uchyuzta ham mumkin emas ikki yuzta ham mumkin emask a bo'yaptiku mana san'atkorlar o'zimiz san'atkorlarni ichida bo'lyaptiku qanchalari misol baxitjon sohib to'y qildilar endi ki, qarang qonun hamma uchun barobar o'sha qilganlar ham qonunni buzib qilyapti va jazaga o'rnak bo'lishlari keraku ular misol hamma taniydigan odamlar hammaga o'rnak bo'lishi kerakmi malika ravshanova o'tiribdilar shu yerda hozir elimizni suygan e, san'atkori bugungi kunda qo'shiqlarni menimcha deyarli hamma xonadon mazza qilib tinglaydigan inson assalomu alaykum malika ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz albatta assalomu alaykum hozir bularni fikrlarini eshitdim lekin to'g'risini aytsam o'sha ixchamlashtirilgan şey, to'ylar hozir manga ko'proq yoqib turibdi malika opa uzr gapingizni bo'ldim agar yaxshi to'y dabdabali to'y bo'lsa sizlarga yaxshi emasmi bir <laughs> kunlik to'y deb hamma narsangizni sarflab sarflabyuborasizda keyin qarz to'lanadi keyin qiyinchilik bo'ladi undan ko'ra <laughs> o'sha o'zini sharoitidan kelib chiqib to'y qilgan ming yaxshi man shuni tarafdoriman guruch <laughs> kurmaksiz bo'lmaydi deyishadiku savol berdim bularga o'ttiz kishilik qilarmidingiz to'yni desam o'tkishlik qilardimda qolgan ortgan pulga hammasini chiroyli bir uyimni jihozlarini to'g'irlardim kelinni chet elga sayohatga olib borardim jarima narxini ham aytib o'ting qancha to'lashlarini hozirdan tayyorlab qo'ysinlar pulni hozir o'zbekistonda har bitta harakatingizni qonunni buzgan shaxs javob beradi shu san'atkorlar deyapsiz undan tashqari boshqa kasb egalari ham haqiqatda qilganlari bor lekin har bittasi ma'muriy ili jinoiy javobgarlikka tortilganlari bor agar haqiqatdan ham siz o'ttiz kishidan ah oshiq to'y qilmoqchi bo'lsangiz ma'muriy kodeksning ellik to'rtinchi moddasi ko'rsatilgan karantin qoidalarini buzish ili qasddan buzish degan joyi bor shularga nisbatan qo'yiladigan jarimasi javobgarligi ko'payib boradi shuning uchun yana bir marta sizga aytmoqchiman uyingizga borib yoshi katta ulug' kishilar bilan maslahatlashing masl keyingisi endi har bittamizni uyimizda ota onamiz bor qarindosh urug'imiz bor farzandlarimiz bor ertaga ular shu to'y orqasidan aziyat chekib qolishi mumkin kim kafolat beradi shu kelgan uyigizga yuzta yuz ellikta odamni kasal emasligini shuning uchun shunga e'tibor berishingizni so'rayman agar siz haqiqatdan ham shu tartibda qilmoqchi bo'lsangiz siz karantin qoidani qo'pol buzgan shaxs sifatida sizga nisbatan kerak bo'lsa jinoiy javobgarlik tortilish masalasi ko'rishi mumkin rahmat karantin qoidalarini buzayotganlarni aytyapsiz buzganlar bor javobgarlikka tortilyapti oddiy uzr so'rash bilan kifoyalanyapti dedingiz u nimaga ko'rsatilmayapti shular ommaviy axborot vositalarida ko'rsatmaya bu narsa har bitta ommaviy axborotda ko'rsatilib kelyapti shu paytgacha biz ham shaxsan chiqishlar qildik o'sha to'ydan ortganini ehson qiling kam ta'minlangan oilalar bor bugungi kunda mana pandemiya sharoitida qancha qancha insonlar savob talab insonlar qayr ehson qilish oh, albatta qilayotgan narsam endi sizlarga aytishim shart emas a buni ham qilib qo'ydingiz yo'q aytishingiz shart emas biz sizga shunchaki maslahat beryapmiz tushunyapsizmi balki qilmagan bo'lsangiz qiling agar pul ko'p bo'lsa degan bir maqsadda aytyaptilar shunchaki endi tursunoy bilasizmi chumshuq so'ysa ham qassob so'ysin deyishadiku mana shu yigit bilan shaxsan bevosita shug'ullanib kerak bo'lsa bu kishini fikrini yarim soatda bir soatda umuman uch yuz oltmish gradusda ozgartir soir bo'lgan bir kasb vakillari bor o'sha kasb sohibasi mana shoira opam o'tiribdi shoira opa siz bir fikr bildiring hamza haqiqatdan ham ko'targan mavzunlar juda ham dolzarbda man ham karantin boshida ozgina e'tiroz ham qildimda nega endi odamlarni orzu havasi yo'qmi va hokazo degan nimalarim bor edi Uh, keyin o'ttiztalik to'yga bordik borganimdan keyin man bitta narsani kuzatdim fayzi boshqacha bo'lar ekan odamlar bemalol bir birini yaqindan ko'radi uh, uh, o'sha taomlar ham me'yorida suhbatlasha olasiz kerak joyda raqsga tushasiz lekin masofa saqlagan holda keyin man solishtirishni boshladim oldingi to'ylarimiz bilan ayniqsa to'yxonadagi to'ylar betartiblik hali to'y tugamasdan turib odamlar to'yxonadan chiqib ketadi bir soat o'tiradimi yo'qmi bo'ldi yegan yeydi taomlar uvol bo'lgan qolib ketgan axlatga tashlangan va hokazo oxirida faqat to'rtta beshta qarindoshlar qoladi boshqa hech kim qolmaydi hali kelin bilan kuyovni davraga taklif qilinmagan lekin orada hech kim yo'q kuzatdim shu narsani chunki o'sha hovlida bo'lgan to'yda hamma birlashib to'y oxirigacha o'tirib chunki eng yaqinlar chaqiriladi eng yaqinlari kirib bir piyola choy ichib yana yaxshi tilaklar bildirilib hech mast alas dumalab qolgan joyi bo'lgani yo'qda shu bilan farqlandi qaror qabul qilishingiz u sizni ixtiyoringiz man sizga mani fikrim bilan yashang demayman shaxsiy fikrigiz lekin o'tirib bir o'ylab ko'ring gapingizni anaqa qildim har bitta odam anaqa maqol borku o'zbekda ko'rpasiga qarab oyoq uzatsin deganda a nimaga endi man o'zim sharoitimdan kelib chiqib o'zim xohlaganda to'y qilishim mumkinku masalan man sizga bitta narsa aytamanda man xudo xohlasa to'y qilsam farzandlarimdan qutulsam man yana kimlarningdir to'yini ham qilib berishni niyat qilib so'rayman qanday to'y bo'lishidan qat'iy nazar baribir kelgan mehmonlardan hech bo'lmasa bittasini nolib yo norozi ol albatta nafaqat shunaqa vaziyat bo'lganda bir boy to'y qilganda shu hamma mehmonlarni chaqirganda hamma mehmonni yedirib ichirib qo'liga pul berib chiqib ketayotganda qo'liga bitta bitta qo'y berib yorganda u hech kim norozi bo'lmasin hech kim gapirmasin deb yarim yo'lda ketayotganda bir odam norozi bo'lib so'kinib ketayotgan ekanda e bu boy o'z oldindan shunaqa ziqna bu unday bu bunday nimaga so'kyapsan yeding ichding pulingni olding qo'y olding desa qo'y berdi ipini bermadi deganaa shuning uchun hech qachon xalq butun ommani rozi rizo qilib bo'lmaydi besh hol barobarmas deb bekor be, be aytmaydilar bugun shunday mutaxassisimiz o'tiribdilar studiyamizda to'ylarni qanday o'tkazish professional ijodkor albatta larano opa assalomu alaykum o'zgarish katta bo'ldi Ma man avvalambor bu mavzuga o'tishdan oldin bu yigitga aytmoqchiman nimaga bu bolani urishyapsizlar bu juda yam yaxshi niyat qilib orzu havas qilib uylanmoqchi man siz tarafman no. bu tarafdan bilasizmi endi eshiting buyog'ini eshiting endi biz mana man oilada o'zi sakkiz kishimiz o'ziz o'ylanglar hammamizni xo'jayinimiz bor qudaandalarimiz bor bolalarim nevaralarim o'ttiztadan muna o'zimiz o'tirsak bir yuz ellikta yuzta bo'lib ketamiz man aytamanki kichkina to'y o'ttizta to'g'ri man ham aytamanki hamma cho'nchaga qarab to'yni qilish kerak nima uchun bu kimdir aytadi bu o'ttizta qilsin nimaga man bu nimaga yuzta qildi man o'ttizta qilishim kerak nimaga bu bola ular uchun javob berishi kerak o'sha uchun man aytamanki agar to'y qiladigan bo'lsangiz ixcham qiladigan bo'lsangiz oldimga keling men sizga qarshi beraman bugungi kunda mumkinmi yuztalik to'y o'tkazish mumkinmi karantin qonun qoidalariga rioya qilgan holatda albatta haqiqatdan ham opamiz ham endi qizishib ketdi haqiqatdan ham bu ukamiz tomonida turib endi yani bitta narsani avvalambor ko'z oldimizga keltiraylik agar o'ttiztadan oshiq mehmon kelsa yoki o'ttiz beshta bo'lib ketadigan bo'lsa protokolni elliginchi protokol bor davlat komissiyasi tomonidan chiqarilgan demak biz davlatga chiqargan qaroriga oyoq bosgan bolamiz shu davlatda yashayapmizmi hammamiz davlatni rahbarlari tomonidan chiqargan qonunga bo'ysunishimiz kerak man biza qonu buzmyamiz qoi buzmymi mn bir minut man sizni gapingizni hurmat qilib eshitdim siz ham mani gapimni hurmat qilib eshiting keyin undan keyin qo'shimcha bo'lsa marhamat gap gap bo'lishi mumkin emas man siznikini eshitdim endi siz manikini eshiting shu qonunda ko'rsatilib qo'ygan o'ttiz kishidan oshish mumkin emas mana hozir juda bir bahslash haligi uh -huh. nimalari bo'lyapti hozir mana bu yigitni ham man fikrlariga haligi nima e'tirozim yo'q lekin o'g'lim hozir mana saqlansang saqlayman degan bu ham bir sinov vaqtinchalik bu ham o'tib ketadi bu pandemiya bu virus o'tib ketadi bu albatta mana shu sinovlardan esan omon o'tib olsak nafaqat yuz ellikda balki undan ham ko'proq to'ylar qilish nasib etadi hammamizga ozgina kutishmizizkerak xolos bizda hozir bir lavhamiz bor mana shu lavhani ko'ramiz va keyingi qahramonimiz bilan tanishamiz marhamat lavhaga ahamiyat bering bu yigit aks etgan videoni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rganingiz aniq chunki keng muhokamaga sabab bo'ldi toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan mazkur video o'rganildi videodagi odamlarning xususan o'q uzgan kishini shaxsi aniqlandi o'q uzgan kishi toshkent viloyatli 25 yoshli ulug'bek ekanligi ma'lum bo'ldi Men tadbirkorlik faoliyat turi bilan shug'ullanaman yana qo'shimcha blogersva ya'ni va roliklarni olishni boshladik shu sababli qiziqarli rolik olish maqsadida 19 to'qqizinchi sentyabr kuni qarindoshimni to'yida o'zim kuyovjo'ra bo'lib quroldan imitatsiya qilib otmoqchi bo'lganimni rolik qilib yasamoqchi bo'lganimizda e, qurolga plastmas qurol bilan foydalandik va montaj orqali ovoz qo'ydik man o'zim chiqargan rolikdan juda yam afsusdaman boshqa mana shu ish faoliyatturi blogерсa bilan shug'ullanadiganlarga e, oxirini o'ylab bunaqa video montajlarni chiqarishinglarni iltimos qilib qolardik bizaga ham juda yam katta o'rnak bo'ldi va xalqimizga salbiy ta'sir qildi degan deb o'ylayapman shuning uchun maslahat bermasdim bunaqa narsalarni qilishni mazkur fakt bo'yicha chilonzor tumani ma'muriy sudi tomonidan o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir yuz sakson uchinchi moddasi bilan ulug'bek aybli deb topilib besh sutka ma'muriy qamoq jazosi belgilandi ijtimoiy tarmoqlarda menimcha bu yerda o'tirgan juda yam ko'pchilik mana shu lavhalarni ko'rdik haqiqatdan ham bu ko'rilgan narsa haqiqatdan bo'lgan narsa lekin bu yigitimizni qo'lida o'yinchoq pistolet bo'lgan o'zini harakati bilan jamiyatda yurish qoidalarini qasddan mensayapti qolgan fuqarolarga qo'rquv o'rgatyapti qo'rquv un otilganmi rostdan nimadir yo'q undan otilmagan o'yinchoq bo'lgan shu fuqarolar ko'rib boshqa xayolga boryapti mana yosh yigitlarimiz bu yoshlarga juda judayam qattiq ta'sir qiladigan narsa shu yigitimizni olib chiqdik ma'muriy javobgarlik kodeksini bir yuz sakson uchinchi moddasi bor jamiyatda yurish turish qoidalarini qasddan mensimayapti lekin u yigitimiz bilan gaplashdik suhbat o'tkazdik suhbat jarayonida o'zini qilgan aybiga pushaymon bo'ldi shu sababli e, sizga o'xshagan opalari akalari okay iltimosiga binoan hada tays bilan kirib kelishdi unga nisbatan ma'muriy sud tomonidan besh sutka ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'ldi endi boya ahrorni gaplarini orasida shunaqa bir fikr bildirdilarki san'atkorlar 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 deb tilga oldingizda ahror san'atkorlar qilyaptiku san'atkorlar qoida buzyaptiku ular jarima to'lamayaptiku nima ular boshqacha insonmi degan bir fikrni aytmoqchi bo'ldingiz nazarimda ustozoda san'atkor shohijahon jo'rayev aynan mana shunaqangi o'ttiz kishilik emas to'qqiz qavatli domni xonadonida adashmasam yoki o'nta yoki o'n beshta bo'lgan odamlar bilan to'ylarni o'tkazdingiz va judayam bu katta shov shuvga sabab bo'ldi ijtimoiy tarmoqlarda marhamat gapirib bersangiz assalomu alaykum assalomu alaykum u o'sha karantinni boshlarida edi u voqea shu hali endi endi to'ylarga ruxsat berishguvdi taklif qilishdi shunaqa domda to'y qilyapmiz kelaverasizmi degadim man odam tanlamayman dedi bordik borsak shu ikki xonali dom ekan ikki xonali domda bitta kattaroq xonasida o'ntachadan ozgina oshiqroq odam bor edi shu bilan bordik endi shu bitta doirachini olib olganman qo'limda tor bor shu bilan to'y o'tkazdik apparatura ham yo'q edi unaqa apparaturani keragi ham yo'q edi u yoqqa endi xonani o'zi o'zi shohjahon akamni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatganimizda ko'rganmiz to'yxonalarda chiroq o'chib qolgan vaziyatlarni ham uni atay qilishadi ataymi ha xullas shu bilan to'y o'tdi juda chiroyli bo'ldi kelin kuyov asosiysi baxtli ularga boshqa hech narsani keragi yo'q yana eng zo'ri ekonom bo'lgani ular o'sha to'yga ketadigan ancha muncha haligi ortiqcha sarf xarajatlarga o'zlariga kerakli bo'lgan narsalarni olishibdi keyin bilsam shunaqangi kam harj o'sha qarindosh urug'larni o'zi bilan bo'ladigan to'ylar tarafdoriman men lekin eng zo'ri e, manga yoqqan tarafi buni bitta foydasi bu narsani ayniqsa toshkentda bu sezildi toshkentda odamlar ashula nima ekanligi bilmay qo'ygan ashula eshitmay qo'ygan ularga faqat shu falonchi pistonchi keldi dab bunday qarab qo'yadi kim kelganini bo'ldi ovqat yeyveradi undan bitta yaxshi o'yin bo'lishi kerak qaramaydi ham sizni aytayotganingiz qiziq ham emas o'ynasa bo'ldi ho'p mayli o'yin kulgi bo'lishi keraku to'yda lekin sal odam dam olib bir e, ma'naviy ozuqa olish kerakku ashulachidan chetlarda shunaqa o'zbekistonda masalan viloyatlarda marg'ilon farg'ona andijon samarqand urgut bor shunaqa joylar lekin toshkentda yo'qolib ketdi bu narsa gala konsertga aylanib ketgan e, faqat odam o'ynatish bo'lgan bo'lib qoldi hozir lekin o'sha narsa yo'qolyapti buni foydasi sezildi shunda karantinda e, masalan mani juda işte ko'p borgan shunaqa to'ylarim man o'zim o'tkazdim boshqa san'atkor bo'lmadi o'zimiz shu uch soat to'rt soat to'yda o'tkazdik e, bahonada odamlar o'tirib ashula eshityapti kelib ashula so'rayapti endi haligi gap yo'qolyapti man rosa bir yomon ko'radigan gapim borda to'yda ashula aytib tursangiz keladida bitta ashulani nomini aytib palonda qani qo'yiuboring deydi bu dahshat bu qarang u ashulachi fonogramma ijro qilayotganini u tomoshabin tü. bilib ham turibdi bilib turib o'shanga rozilik bo'yicha yana haligi ashulangizni qo'yib yboring deydi kompyuterdan deydi endi buni javobi ham bor u ashula yo'q ekan deydi bir pastdani so'rab <laughs> u ham uyalmaydi bundan so'ragani bu ham uyalmaydi u javob bergandan o'sha narsa yo'qolyapti odamlar haligi nima deydi tanasi bor qo'shiqlarni so'ray boshlashyapti ular shuni eshityapti bir amaki keldi amaki kelib o'g'lim dedi otangizni bir ashulasi bo'lardi deb eski ashulani ayt bo'ldi tog'a dib aytib berdim aytib berdim bir payt yana keldi tog'a keldida nasruuzolni bilasizmi dedi shashmaqomdan so'rayapti adashib ketmadingizmi dedim u man qulog'imga chalindimi desam yo'q nasr uzol dedi bilaman dedim shuni bir eshitaylik dedi u ashula so'ralmagan to'yda balkim ellik yi oltmish yil bo'lgandir o'sha ustozlarimiz aytgan ma'mur akalar rasulqor akalar aytgan paytda aytilgan ait, ait, xolos qaytib so'ralmagan u ashula mana shunaqangi foydalarini biz sezyapmiz demak bu bilan xalqimizning saviyasi ham ko'tarilyapti san'atkorlarga bo'lgan hurmat va o'z o'zidan yana bitta ma muammomiz bor edi aynan jonli ijroga bo'lgan hurmat to'g'rimi sekin sekin o'sha sara saraga puch puchiga -puc ajraladigan davr kelibd demak pandemiyani yana bır, ə, umumi umumi bir plus tomonlardan bittasi mana shu bo'lsa kerak umumiy mavzuyimizga umumiy suhbatimizga ko'rsatuvimizga bir xulosa o'rnida diniy idora vakilidan ham bir chiroyli fikrlarni eshitsak bismillahi rohmanir rohim avvalambor assalomu alaykum man hozir bu o'ta muhim mavzulardan biri ukamizni dardini ukamizni bir suhbatlarini so'zlarini eshitib ko'pchiligimiz kulyapmiz aslida bugun hammamiz shu mahzun bo'lib ollohdan va bugungi kun kasalligidan qo'rqadigan bir davrdamiz hali bu pandemiya o'tgani yo'q payg'ambar muhammad sallallohu alayhi va sallam bir kun aytdilarki men ummatimni kichkina shirk qilishidan qo'rqaman dedilar shunda ya rasululloh bu kichkina shirk o'zi nima deganda nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilarki bu kichkina shirk riyo degan ekanlar ya'ni o'zini ko'z ko'z qilib ko'rsatish degan ekanlar ukamiz hozir mana bu yerda bo'lgan pand nasihatlarda san'atkorlarimizdan mana o'tirgan mutasaddilardan eshitib man o'ylaymanki juda yam yaxshi xulosa oldilar degan fikrim bor o'zlari ham juda yam fayzli yaxshi ukamiz ekan bizni farzandimiz ekan bu ukamiz alloh taolodan avvalambor baxtli bo'lishlarini tilaymiz lekin riyo bilan inson hech qachon ko'karmaydi aksincha payg'ambar alayhissalom davrlaridagi to'ydi eslaydilarda agar to'y qilsang bitta qo'yni so'yib hattoki va iza valima val biddufin degan hadislar bor ya'ni agar to'y qilayotgan bo'lsang bir karnay surna chalib xalqqa to'y bo'layotganini e'lon qilib qo'y dedilar yoki bir qo'yni so'yib yaqin do'stlaring bilan ziyofat qilib yegin dedilar hattoki buyurganlar to'y qildim uylandim deganda de, y uylanganingdi bir do'stlaringga qo'y so'yib bergin agar biz rasulullohni sunnatlariga muvofiq to'y qilsak bugungi kunda o'sha qo'ydi şey chiqdi degan gap yo'q bugungi kundagi kasal bo'lib vafot etdi degan gap yo'q aksincha mana sizlar to'ylarda yurasizlar san'atkorlar bilasizlar e, azaga kamroq boriladi yosh ukamiz ham siz ham to'ylarda yurasiz lekin ko'pincha mahalla ko'yda qo'ni qo'shninizni janozasi bo'lmasa chiqmaysiz ammo biz mana janozalarda yuramiz har kun farzandlardan eshityapmiz jiyanim u'ylantiruvdi o'g'limni uylantiruvdi bordik to'yda adam oyim shu joyda yuqtirib ikkallari ham o'tdilar deyapti yaqin bir xonadondan uch to'rt kishilar o'tishdi işte. hali davom etyapti shuning uchun biz hadislarda aytilinganki o'ziga va o'zgasi zarar berish yo'q mana hozir ko'p takrorlandi bu gap o'ziga va o'zgalarga zarar berishlik musulmonni odati emas siz alhamdulillah bir musulmon musulmonni farzandisiz shunday ekan o'zizga va o'zgalarga zarar yetmaydigan ishni qiling savob ish mana shu savob ishni odamlar ko'p uzoq yillar gapiradi riyoni manmanlikni xo'ja ko'rsin deb bir marotaba gapiradi bugun ko'rsatuvimizda ishtirok etgan har bitta ishtirokchilarimizga mutaxassislarimizga va san'atkorlarimizga ham ahrorbek sizga ham alohida minnatdorchilik bildiramiz albatta o'ylaymizki bugungi ko'rsatuvdan keyin minglab millionlab bir insonlar endigina to'y ostonasida baxt ostonasida turgan yoshlarimiz o'zlariga kerakli ijobiy xulosani chiqarib olishadi albatta har bir o'zbek xonadonida chiroyli kunlar shodiyona kunlar to'ylar bo'laversin va albatta har bir yaxshi kunimiz mahallada yaxshi duv duv gap bo'lsin buguncha shu omon bo'ling ko'rishguncamko'rigunha ahror bir daqiqa charchamadinizmi rahmatana rahmat nima kayfiyatingiz hali ham yo'q yo'q kattalarni gaplari ta'sir qildi manga nima bo'ldi man juda yam qiziqyapman mayli bo'pti ko'rsatuv o'tdi boshqa qildi nima fikrga keldingiz shuncha odamni fikrini eshitdingiz mana psixologimiz ancha yaxshi gapirdilar ichki ishlar xodimlari mana judayam chiroyli gaplarni gapirishdi ikki xil niyat paydo bo'ldi manda birinchisi shu pandemiyani tugashini kutish ya'ni dekabrgacha iloyim kasalliklar kamayadigan bo'lsa yana o'sha niyatimda ikki yuz kishilik yoki kutsangiz imkoniyatingiz ko'proq bo'ladi ya'ni siz o'ziz niyat qilayotgandek shunga dekabr oyigacha sabr <laughs> qilamiz agarda dekabrda ham o'zbekistonda ya'ni mamlakatda pandemiya tugamaydigan bo'ladigan bo'lsa unda nima qilasiz kattalar <laughs> bilan ya'ni uydagi barcha yaqinlarim nimalar <laughs> bilan kelishgan holda ya'ni yoshi <laughs> kattalarni hayotini xavfga qo'ymagan holda holdala o'rtoqlarimni sinfdoshlarimni kursdoshlarimni alohida alohida vaqtga chaqirgan holatda o'tkazishni niyat qilib turibman yaxshi fikrga kelibsiz bilasizmi hozir yosh kattalar mana hali ham efirda gapirib o'tdikku yosh kattalarni o'zi to'yga kelish uncha xohlashmayapti chunki o'zligida qo'rqishyaptida o'zligini sog'lig'ini asrashyapti shuning uchun ko'proq hozir asosan yoshlar bilan o'tyapti to'ylar shuning uchun o'ylab ko'ring eng asosiysi sizni kayfiyatingiz yo'q bugun o'zgardingiz to'g'rimi o'zgardi fikrlaringiz ozgina bo'lsa ham o'zgardi domlani gaplari ichki ishlar xodimini gaplari alohida ta'sir qildi nimagaki haqiqatdanda umuman yosh bo'lib turib ko'p hali yosh b' haligi masalani bir tomonlama yondashib qo'ygani sababi ham bo'ldi deb o'ylayman ya'ni isrofga yoki boshqaga gapirishdi endi baribir hammamiz yosh bo'lganmiz yoshlikcha niyat qiladi hamma orzu qiladi birinchi o'rinda qanaqadir go'zal bo'lishini to'g'ri yaxshi bo'lishini hammaga birdek yoqish qiyin lekin qanaqadir Shunaqa yaxshi yaxshi kuningizda hamma yaqinlaringiz yoningizda bo'la boshqacha shunaqa ilohm niyatlaringizga erishing rahmat xudo xolisa to'yiz 30 kishilik bo'ladimi 100 kishilik bo'ladimi faqat yaqinlaringiz qadrdonlaringiz sizni qo'llab quvvatlaydigan inson haqiqiy do'stlaringiz do'stlarigizyonigizda